Assalomu alaykum. Hamma hammaga Islomlar Rahmon Rustam. Do'stlar, nima qaraylar? Avvalam aytib o'tganman, aynan Paygram ilovasi haqida. Hozir hamma sizlarga aytib ko'rsatib tushuntirmoqchiman. Chunki men uchun juda ham qulay ilova. Shu narsani sizlarga ham men tavsiya qilib qolaman. Qaraylar do'stlar. Qakiye sizlarga men shu o'zimizni dehqoncha qilib tushuntirib beraman. Uning uchun hozir men telefonimdagi ekranni sizlarga ekranlarga chiqib turibdi, ko'rib turibsizlar. Demak, Paygram skachat qilish uchun Play Marketga kiramiz. Hammalar telefonlarda bu Play Marketga kirib, shunchaki Paygram deb yozamiz. Paygram, mana ko'ryapsizlar, birinchi bo'lib chiqib keladi. Paygramni o'zimizda telefonimizga ustanovka qilib olamiz. Demak, do'stlar, Paygram ilovasi haqida o'zgina tushuntirib o'tmoqchiman. Bu o'zi nima ilova? Paygram ilovasidan bemalol O'zbekistonni, masalan, NDH davlatlari, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, mana Rossiya bemalol boshqa shu uyali aloqalarga pul tashab turishingiz mumkin. Masalan, O'zbek siz o'zingiz Rossiyadasiz, ota-onangiz O'zbekistonda. Bemalol telefon raqamlariga pul to'lab, tashab turishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda do'stlar, kommunal usluqalar to'lashinglar mumkin. Uyda agar domashni internetingiz bo'lsa, domashni internetingizda ham bemalol to'lasanglar bo'ladi. Demak do'stlar, Paygram ilovasi har doim o'zini mana shu klientlariga qulayliklar yaratib kelgan. Nimaga deysizmi? Hozir buni masalaga ilovani ochib ko'rsatib beraman. Demak, ilovani yuklab oldik. Endi открыть tugmachasini bosamiz. Сразу Paygram bizdan so'raydi. Masalan, nima qanaqa tilda sizga qulay? Ruscha, o'zbekcha, tojikcha, inglizcha. Biz o'zbekcha qulaylik bo'lgani uchun o'zbek tilini tanlaymiz. Hozir biz Rossiyadamiz, rossiyskiy nomerimizni kirgizamiz. Demak, hozir nomerimizni kirgizamiz. Demak, do'stlar, telefon raqamimizni kiritdik. Kirish tugmachasini bosamiz. Hozir telefon raqamimizga SMS tarzida kod keladi. O'sha kodni kirgizishimiz kerak. Tasdiqlash kodini. Demak, do'stlar, kod keldi, kodni kirgizdik. Kod 2 daqiqada keladi. Mana hozir ilova haqida do'stlar ko'rib turibsizlar. Mana masalan, menga hozir qiziq, masalan, dadam telefon raqamiga pul tashab berishi. Buncha oddiy. Mana O'zbekistonni shuna bosasizlar. Mana uyali aloqalar, UMS, Ucell, Uzmobile, Beeline, Perfectum, любойini terasizlar, telefon raqamini kiritasizlar, pulni tashab berasizlar. Yoki internetni, uydagilarda internet televizorni to'lab berishingiz mumkin. Televideniyani, kommunal xizmatlar va hokazo va hokazo. Demak, tushunyapsizlar, do'stlar. Bu ilova juda ham qulay, chunki ota-onangiz O'zbekistonda bo'lsa, siz Rossiyadasiz, bemalol ularni shotini to'ldirib turasiz. Demak, oxirgi ajoyib yangilik, yuqorida aytib o'tdim, Paygramda yana qanaqangi xizmatlar mavjud. Bu do'stlar, hozir O'zbekistonni barcha bank kartalariga siz pul o'tkazmalarini qilishingiz mumkin. Masalan, onangizni bank kartasi bu. Bemalol o'sha bank kartasiga o'zingizni bank kartangizdan pul o'tkazmasini qilib berishingiz mumkin. Bu juda ham qulay. Shu yerda bitta savol tug'iladi. Qanaqangi O'zbekistondagi bank kartalarga pul tashlasa bo'ladi? Bu do'stlar, praktikki barcha kartalarga pul tashlash mumkin. Bularga misol qilib do'stlar, Uzcard, Humo va Kobech kartalarni olishimiz mumkin. Bemalol pul o'tkazmalarini qilasizlar. Yana do'stlar, shuni aytib o'tmoqchimanki, masalan, siz necha puldan necha pulgacha pul tasha olasiz. Demak, minimalni 300 rubl, eng kami 300 rubldan 36 ming rublgacha pul tashlashingiz mumkin. Endi xizmat haqi qanaqa bo'ladi deganlarga. 300 rubldan, demak, 4 ming rublgacha pul tasha bersangiz, atiga 45 rubl. Bu cho'ntak bo'l. To'g'rimi? Endi do'stlar, hozir biz O'zbekistondagi kartaga Rossiyadan turib pul tashlaymiz. Buning uchun nima qilasizlar? O'tkazma tugmachasini bosasizlar. Eng pastda mana ko'rinib turibdi. O'tkazma tugmachasini bosamiz. Kartangizni tanlang. O'zingizni kartangizni kiritasiz, hamma danalarini. Plus tugmachasini bosamiz. Kartani qo'shish. Do'stlar, mana o'zimizni kartamizni bu ilovaga bog'lash uchun mana kartani barcha koordinatlarini bu yerda ko'rsatishimiz kerak.
Demek bizde hozir Sberbank bo'lganligi uchun biz Sberbank karta raqamimizni kirgizamiz. Aslida siz xohlasangiz Alfa Bank farqi yo'q. Qanaqa kartangiz bo'lsa, balki Tinkoff bo'lishi ham mumkin. Barcha karta raqamlarini shu yerga kirgizishingiz mumkin. Demak, teramiz. Do'stlar, demak, hamma danlarni kirgizdik. Bu yerda bank karta raqamlarini, срок действия, ism, familiyangiz va kartangizning orqasidagi 3 ta kodni kirgizamiz. Kirgizganimizdan keyin kartani bog'laymiz. Knopkan shu tugmachani bosamiz, karta bog'lash. Kartamizga ulangan telefon raqamlariga kod keladi, o'sha kodni kirgizamiz. 624 602. Demak, kod keldi, kodni kirgizdik, potvrjdat qildik. Ko'rib turibsizlar, zagruzkada karta qo'shilmoqda deb kuting deb aytilyapti. Mana biz demak, kartamizni qo'shib bo'ldik, ilova bilan bog'lab bo'ldik kartamizni. Endi oluvchining kartasi. Demak, ko'rib turibsizlar, do'stlar, ilovada Uzcard, Humo va Kobech kartalariga pul o'tkazmalarini qilsak bo'ladi. Demak, hozir pul yubormoqchi bo'lgan kartamizni raqamlarini kirgizamiz. Do'stlar, mana kartani nomerlarini kirgizganimizdan keyin сразу ilova ko'rsatib beradi karta kimga tegishliligini. Mana ism familiya chiqib keldi. Demak, tayyor tugmachasini bosamiz. O'tkazma miqdori necha pul yubormoqchisiz masalan? Hozir biz keling sizlarga ko'rsatishim uchun, demak 100 rubl hozir pul tasha beramiz. 100 rubl tashaganimizni necha pul, necha so'm tariqasida O'zbek kartasiga o'tishini ko'rsatamiz. Mana 100 rublni tanladik. Demak, mana pastda ham ko'rsatib turibdi. 300 rubldan 36 ming rublgacha pul o'tkazmalarini qilishingiz mumkin. Komissiya 45 rubl. Jami 1145 rubl bo'ladi. Demak, 100 rubl yuborsangiz, yana 45 rubl dopolnitelni to'laysiz. Endi qarang, shu yerda masalan 4000 rubl qilsak, 4000 rubl yuborsak, 4000 rubl yuborsak ham 45 rubl oladi. Demak, jami 4045 rubl sizning kartangizdan yechib olinadi. Sizga qanaqasi qulay bo'lsa, xuddi shu narsa, shu tariqasida pul yuborasiz. Demak, hozir biz o'rtacha 500 rubl pul yuboramiz. Demak, jami 545 rubl pul yuborilishi kerak bo'ladi. Bu esa O'zbekistonga 69 ming so'm tariqasida karta raqamlariga pul tushadi. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, hozir esa pul o'tkazmasini qilamiz. Davom etish tugmachasini bosamiz. O'tkazma. Zagruzka. Yana bir marta so'raladi. Mana shu sizning danningiz, mana shu sizning kartangiz. Kartadan 545 rubl pul yechiladi deb sizdan yana potvrjdeniye so'raydi. Bu juda ham qulay, chunki adashib kimgadir yuborib yuborishingiz mumkin, shuning uchun yana bir marta potvrjdeniye so'raladi. Bu juda ham muhim. Оплатить tugmachasini bosamiz. Bo'ldi. Hozir bizga SMS keladi. O'sha telefonimizga SMS kod keladi, o'sha SMS kodni kirgizamiz. Demak, SMS da kelgan kodni kirgizdik va отправить tugmachasini bosamiz. Marhamat do'stlar, ko'rib turibsizlar, pul o'tkazmasi o'tkazildi, 500 rubl ketdi, 69 ming so'm tushdi, mana cheki, hamma-hammasi. Demak, qaranglar, qulayligini. Bo'ldi, hozir telefon qilamiz O'zbekistonga, kartalarga pul tushdimi? Ha, tushdi. Bir zumda pul tushadi. Yana do'stlar, sizlar agar nimadadir tushunmasanglar, bu ilova haqida qanaqangdir tushunchaga ega bo'lmasanglar, bemalol tepada yuqorida ko'rsatilgan yordam tugmachasiga bossanglar, barcha savollarga javob topasizlar. Shu bilan bir qatorda do'stlar, sarflanmalar bo'lmaydi. Masalan, siz kimga qachon necha pul yuborganingiz hammasi tak tarix istoriya bo'lib qoladi. O'shani ham bemalol mana sarflar tugmachasini bosib ko'rishingiz mumkin. Siz qancha pul yuborgansiz, kimni yuborgansiz, qaysi sloy yuborgansiz hammasini ko'rishingiz mumkin. Demak, ilova haqida o'ylaymanki, to'liq tushuntirib bera oldim. Bemalol sizlar ham foydalaninglar. Juda ham qulay ilova. Paygram har doim o'zining mijozlari uchun qulayliklar yaratib kelgan. Buning uchun atdelni respekt. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi videoroliklarimizda ko'rishguncha, xayr vatandoshlar. Ota-onangizga iloji boricha pul yuborib turing, telefon qilib turing. Omad ko'rishguncha, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Omad sizlarni hech qachon tark etmasin. Xayr. Ko'rishguncha.